Obla bom. Qani siz dada? Перевал ga qor yog'ib, yo'llar yopilib, tunnelda naryoqda qolib ketdisiz. Yana kelin arazlab ketdimi? O'zi qaytib keladi, dada. Bir ursangda. Xotin ham traktor degandek gap. Unga yaxshi qaraysiz, motorlarni artib tozalaysiz, moyini o'z vaqtida almashtirasiz. Mana, солярка si vaqtida quyilgan traktor tarillab keladi. Dadasida ishim bor. Elolay. Oy qiz! Bu bilan bo'lma, dadasi. Lolalar gullagan chamanda yuring, aylanib kelamiz, hech kim yo'q mahalla. Obbo. Oyoq keldingizmi? 50 ga kirib ham teshik yo'q ekanda. Qaynatamu, men traktorga qaray qolay. Xudoni baroni keldi-yu. Otajon, iltimos, asabiylashmang. Aralashma. Kuyov bola bilan o'zim gaplashaman. Yo! Kuyov bola! Men nima qildim? Hozir men qudangiz bilan ruschada gaplashaman. Zakirovlardan har holda. Quda! Здравствуйте, quda. Вот пришел я сюда. Чё настроение туда-сюда? Qizimni oldida. O'zi rolda yomon o'ynaysiz-da, quda. Yaxshi keldingiz, tinchlikmi? Kuyovim bilan gaplashmoqchi edim. Obla bom. Baron qudan so'rayapsiz-da. Yuring siz ham birga. Meni emas, siz chaqiryapti-da. Boring, o'zingiz boring. Nima qo'rqasiz? Qo'rqmang, e. Agar sizga qo'l ko'taradigan bo'lsa, menga bunday qilib signal berib qo'ying. Ayiz bilan borib o'zimiz talpa qilib. E, mana udarlarim bilmaysiz, e. Buni yeganlardan so'rang. Yeganmiz, o'g'lim. 3 kun komada yotganman. Ha, endi chuqurlashmang, endi boraning, qo'rqmang. Bunday qilib signal esdan chiqmasin. Ishondimmi? Ha, bo'ldi. Boray, dadasi. Endi nima aralashasan? Aralashmasin, sekin tezga qarab turib o'zlari kelishib oladi. Yuring maqam. Endi gap mundoq, kuyov bola. Bilaman, qizimdan ham o'tgan bo'lishi mumkin. Lekin bir-biringlarga marhamatli bo'lsanglar, qandoq yaxshi bo'lardi. Axir man sizlarni ajrashtirish uchun kelganim yo'q. Rahmat tushunganingiz uchun, dada. Nima bu? Hamma yoq qoramoy bo'lib yotibdi. Ya traktorda omojiniga запчасть topolmayapman. Shunga o'zim yasadim. A bu agrotexnika запчасть larni Turkiyadan eng oliy sifatligini o'zim olib kiryapman bu yoqqa. Sifatsizlarni ishlatib yurgan ekanman. Ha, qayerdan olishni bilmadim-da. Sizga o'xshab qayerdan olishni bilmaganlarga agrozapchast.uz. Ana, traktor ham запчасть li bo'ldi. Endi egalari ham запчасть li bo'lsa, bitta osh mendan.